Assalomu alaykum vatan sog'inchi kanalimiz a'zolari. Mana bugun Toshbuloq shahrini sog'inganlar uchun bir chiroyli kichkinagina video tayyorlaganman. Yoqsa like bosing, yoqmasa dislike bosing, xafa bo'lmaymiz. Mana marhamat boshladik. Mana bugun juma kuni bozor qizg'in ketmoqda. Mana bu yerga chiroyli qilib ona haykal ziyoratgohi qurildi. Bir 2-3 yildan beri Rossiyada chet el safarida yurganlar buni ko'rmagan bo'lsa kerak. Mana ko'ringlar, baho beringlar. Namangan shahrinikidan hech ham qolishmaydi. Mana bu yerga tilla rangda shu urush xizmatida halok bo'lgan bobolarimizni ism familiyalari, tug'ilgan, vafot etgan yillarini muhrlab yozib qo'yishgan. Bu yerda juda ham ko'p bunaqa yozuvlar. Mana Toshbuloq shahri gullab yashnamoqda. Mana bugun juma kuni bozor ham qizg'in ketmoqda. Mana bu yerga chiroyli qilib kechasi svitlar bilan bezalgan mening obod shahrim degan yozuvni tushirishgan. Mana bu yangi binomiz qayta buzib, qayta tiklandi. Mikrokredit bank qaytadan qurib tiklandi. Shartli shartli mebel.